Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanalida avtopatrul vaqti. Bugun bizga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari poytaxt yo'llarida targ'ibot tashviqot ishlarini o'tkazishimizda hamkorlik qilishadi. Bu tadbir asosan piyodalar va haydovchilar o'rtasidagi ziddiyatli vaziyatlarga bag'ishlangan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining xabariga ko'ra, oxirgi paytlarda piyodalar ishtirokidagi mudhish hodisotlar haming qadar ko'paygan. Bunga maktab davrining boshlangani ham asosiy sabab sifatida ko'rsatilyapti. Keyingi 40 daqiqa davomida avtopatrul ijodiy guruhi piyoda va haydovchilar o'rtasidagi ziddiyatli vaziyatlar haqida ma'lumot berishga harakat qiladi. Demak, ekran qarshisidan uzoqlashmang. Biz bilan qoling. Yo'llarda sodir etilayotgan huquqbuzarliklar, sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olishda piyodalarning ham roli, ularni qoidalarga amal qilishini ahamiyati juda katta. Piyodalar ham o'zlarini yo'l harakati qoidalarida ko'rsatib o'tilgan huquqlari, burchlarini o'z vaqtida keraklicha amal qilishi o'z navbatida yo'llarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishiga olib keladi. Nima kesib o'tyapsiz? Mumkinmasligini bilasizmi o'tgan o'tish mumkinmasligini? Bilamiz. Bu bilan siz hozir yo'l harakati qoidasida piyodani majburiyatlarini garoya qilmasdan buzyapsiz. Xabaringiz hozir. Bu yerda mana yaqin joyda, uzoq emas, yaqin joyda mana yer ustidan o'tish joyi bor. Piyodalar uchun mo'ljallangan. Nega yo'l qoidasini buzyapsiz? Doğru gereğidir çünkü. Bollar bilen tüm bol kutbasın üstüge. Hattike o gider duruyor şu an şurup gitti hazır. Siz yolu bilgilenmeyen katına o kısmını piyodalar için bol molcellenmeyen joydan yolu kesip otuvasın. Ne günah bu olsun? Ödülü memtli piyodalar için mahsul otuş joyu var. Siz hazır yol faydasını biz olsun. Onun üstüge polisi telefon. Ulan faydalan kutbasın. Buni xabaringiz ko'rganmisiz uni? Ko'rdingiz? Mana uzoq emas, yaqin masofada piyodalar uchun o'tishga mo'ljallangan maxsus joy bor. O'zingiz hayotingizni xavf ostiga qo'yib yuborasiz. Yo'l transport hodisasi keltirib chiqarishingiz mumkin. Piyoda urib yuborilgan bo'lsa, darhol haydovchini ayblashga ko'nikib qolganmiz. Masalaning mohiyatiga nazar tashlaganda esa, jabrlangan piyoda har doim ham oppoq bo'lavermaydi. Mana so'zimizning isboti. Poytaxtimizdagi ilk yo'l o'tkazgichlardan biri Toshkent shahridagi Sebzor yo'lida barpo etilgan. Piyodalarning emin-erkin yo'lning u tomonidan bu tomonga o'tib olishlari, yo'l transport hodisalari sodir bo'lmasligi uchun barpo etilgan bu kabi o'tkazgichlar shahrimizning istalgan hududida yetarlicha topiladi. Yo'l yoqasiga kelib, avval chap tomonga, keyin o'ng tomonga qarash kerakligi, svetoforning qizil chirog'ida to'xtab turish zarurligi, yo'lning duch kelgan joydan kesib o'tmasligi haqidagi ma'lumotlar 1-sinfda tahsil oladigan o'quvchiga har doim o'qitiriladigan ma'lumotlar hisoblanadi. Lekin ushbu qoidalarni oddiy va odatiy tarzda, eng muhimi, kundalik tarzda buzayotgan kattalarni ko'rib, nima deyishimiz mumkin? Rosti, biz ham ajablanib turibmiz. Yo'l transport qoidalari bandlarida nafaqatgina hozir haydovchilarning balki o'sha piyodalarning o'zining majburiyatlari har bitta bandlari ko'rsatib o'tilgan. Hozirgi vaqtda shu fuqarolarimizni yoki o'sha piyodalarni avtomobil qatnov qismlarida ehtiyotkorlik bilan harakatlanishini asosan shu naushnik, telefon vositalaridan foydalanib ko'rsatilmagan joylardan o'tmasligini iltimos qilamiz. Assalomu alaykum. Yo'l patrul inspektor Qotibjon Solov. Yaxshimisiz? Sog'lomlashasiz. Siz yo'lning qatnov qismini kesib o'tasiz piyodalarga mo'ljallangan joydan. Piyodalarga mo'ljallangan joy boringki 100 metr sizga chiqadi. Siz yo'l harakati qoidasi hamda 17-bandi, ya'ni piyodalarga mo'ljallangan joydan yo'lning qatnov qismini kesib o'tasiz. Adashib qoldim. Shoshayotdim. O'l yotdim o'chib. Shoshayotdim o'g'lim. Hujjatlaringiz bormi yoningizda? Ha? Hujjatlaringiz bormi yoningizda? Qattansiz? Ey doda, to'xtadingchi. Qattansiz? Komandirovka kelganman. Komandirovkadan kelgansiz? Ha. Endi yo'l qoidasiga rioya qilib yurishingiz kerak. Bu yerda yo'l qatnov qismi o'tgan. Tushundim. Nechinchi maktab o'quvchisizlar? 68. Qaysi tuman? Chilonzor tumani. Hop, nechinchi sinfda o'qiysizlar? 4-A.
to'rtinchi hoz ko'rib turibmanki so'nggi darsingiz jismoniy tarbiya darsi bo'ldi bo'lla mana hozir sizlar maktabingizda yo'lni katta yo'lni nariga tomonda ekan sizlar hozir yo'nalish bo'yicha uyga ketayotganinglarda daftaringizga uy maktab maktab uy xaritasini chizib olganmisizlar sizlarda maktabingizda 168 maktab deydilar harakat xavfsizligi darsligi ham bo'lib turadimi ha bo'ladi juda ham yaxshi mana uyga ketayotganinglarda sizlar yo'nalishinglarni qanday qilib belgilagansiz mana hozir qayerdan keldinglar qayerdan tushdinglar mostdan ko'prikni ustidan tushdinglar bu mana qaranglar ba'zi bir bolachalar katta ko'chada o'yin qarolik qiladi avtomobillarga yaqinroq joyda yuradi to'g'rimi ba'zi bir bolachalar lekin sizlarni maktabinglarni yo'nalishi mana xavfsizlik tomonidan ta'minlangan mana shunaqa katta ko'chada o'ynaydigan bolalarga sizlarni fikringlar qanaqa mashina urib ketishi mumkin mashina temirdan yasalgan zararli yaxshi sizni ismingiz nima edi sarvar familiyangiz mansurov siz qanaqa qaraysiz mana bu o'yin qaroq yo'l harakati qoidalariga amal qilmaydigan bolalarga fikringiz qanaqa ular iloji boricha bundaq ko'priklardan zebra yo'llardan o'tish kerak moshina buzilgan bo'lsa tormoz ishlamay qolib uni urib ketishi mumkin bunga o'ziga zarar o'shanga iloji boricha shunaqa prezidentimiz qo'yib qo'ygan yo'llar shunaqa joylardan o'tish kerak barakalla sizni ismingiz familiyangiz mirhajayev akbarxo'ja akbarxo'ja sizni fikringiz qanaqa mana shunaqa katta ko'chada o'yin qaroq bolalarni man fikrim bunaqa joylarda hech qachon o'ynash kerak emas moshina reski kelib qolib urishi mumkindi avvalgi ko'rsatuvlarimiz orqali piyodalarga yo'l bermayotgan haydovchilar haqida so'z yuritgan edik tanganing ikkinchi tomoni ham bor deganlaridek bu borada piyodalarga ham yetarli e'tirozlarimiz bor to'g'rirog'i avtomashina egalarining e'tirozlari mavjud biz ularning fikrlariga to'liq qo'shilamiz chunki mashina yo'llarida haydovchilarning jahlini chiqarayotgan holatlar yetarlicha topiladi ulardan biri qoidabuzar piyodalardir yo'l harakati qoidalarida ham haydovchilarning majburiyatlari ko'rsatilgan ham piyodalarning majburiyatlari ko'rsatilgan agarda yo'llarda sodir bo'layotgan huquqbuzarliklar yoki og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini sodir bo'lishida nafaqat haydovchilarning qoidalarga amal qilishi ko'zda tutilgan balki piyodalarning ham majburiyatlariga qanchalik darajada rioya etilayotganligi qoidalarga qanchalik bajarayotganligi ko'rsatib o'tilgan nima qoidabuzarlik qildilar piyoda mana biza hozir piyoda bo'yicha o'tkazilgan nazorat tadbir jarayonida ko'rib turibdilar ya'ni bizani ko'rib yo'lni qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tadilar vaholanki 50 metr piyoda bor 100 metr pastda bor maxsus joylar ajratilgan o'tish uchun o'tish joylari ajratilgan shunga qaramasdan ko'rdingizmi o'tish joyini ko'rmadim deb o'zi tepada mana ko'rinadigan qilib katta qilib yo'l o'tkazgich qilib qo'yibdi yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasligi uchun hozir mana hozirgi holat bu qoidabuzarlik hisoblanadi hozir bularga tuman hududiga yaqin ichki ishlar bo'limiga olib boriladi ushbu piyodani shaxs aniqlab piyodaga nisbatan o'rnatgan tartibda ma'muriy rasmiy ishlar e'tibor berayotgan bo'lsangiz yo'l transport hodisalarida asosan piyodalarning qoidabuzarliklari ham asosiy o'rinda ahamiyatga ega bo'lyapti agar yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa biz har faqat haydovchilarni ayblashga ko'nikib qolganmiz vaholanki sud jarayonlarida yo'l transport hodisalariga sabab bo'lgan piyodalar ham aybdor deb topilib haydovchilarga nisbatan to'lov undirib berilyapti keyindagi jarayonni kuzatamiz 2019 yil 14 sentyabr kuni kechki soat 22:40 Yunusobod tumani Ahmad Donish ko'chasi minimark do'koni qarshisida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan ushbu yo'l transport hodisasida 1975 yilda tug'ilgan piyoda Nuriddinov Bahodir ko'rsatilmagan joyda ya'ni piyodalar o'tish joyida ko'rsatilmagan joyda harakatdan o'tish natijasida Matiz rusumli avtomobil haydovchisi G'ulom Mirabzal ushbu piyodani urib yuborgan natijada yo'l transport ish hujjatlari Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi
navbatchilik qismi tomoniga kelib tushgan xabarga ko'ra tegishli hujjatlar rasmiylashtirib yo'l transport bilan kurash bo'limi ish yurituviga qabul qilindi. Знаете, что вы нарушили правила дорожного движения? Да. Piyodalar yo'l harakati qoidalariga rioya etmaganliklari natijasida ayrim vaqtlarda yo'l transport hodisalari sodir bo'lishiga ham olib kelmoqda. Hozirgina ko'rib to'plangan Nurdinovga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik ishi ham xuddi Nurdinov piyoda sifatida o'zini rioya etishi lozim bo'lgan qoidaga amal qilmaganligi oqibatida haydovchi boshqaruvidagi avtomashinaga to'qnashuv holati yuzaga kelgan. Kechpat shu 10:30-11:00 yaqin ketayotgan ikkinchi palasidan svetofori sari chiroq yonyapti. Svetofor yonayotgan. Peshxotnikdan o'tdim, 15 metrcha nariyoqda oldimdagi mashinadan keyin bular chiqib qoldilar. Сразу кордон, тормозы бастым. И что, тротуардом было, сразу шип, бэнэ сигнал было. Произошло в 10:40 вечера, я проходил дорогу на положенном месте. Произошло ДТП. Пьёда, пьёдалар учу мунжаленген джойдан оттан? Нет, оттан оттан. Сыз пьёданы уруб юборгунге кадар agar avtomashinaga tormoz berganingizda avtomashinani to'xtatib qolish imkoniyatiga egamidingiz? Piyoda mashina orqasidan chiqib qoldi. Oldinroq ko'rganimda to'xtatsa bo'lardi, chunki sekin yotdi. Natijasida. Piyodalar uchun mo'ljallangan o'tish joyidan o'tish kerakligini haqida bilasizmi? Ha, shkola ishida. Nima uchun unda piyodalar o'tish joyidan emas, boshqa joydan o'tdingiz? Так горел предупреждающий свет, желтый. Светофор? Да. Предупреждающий, моргал. Ульграмэнда будет, да? Ну, обычно водитель останавливается, даже моргающий, он как предупреждающий, если идет пешеход. Но произошло так. Агер да, пиодаларны харакетлары да, юл харакет хойдалары ге, хойдалары да, назар тулген талаблар, и мажбуриятлар бажарылмаганлыгы анықланылдыган болса, ularga nisbatan ham ta'sir choralari qo'llash yoki ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnomalarni tuzish orqali munosabat bildirilishi aniq ko'rsatib qo'yilgan. Nurdinov Bahodir Erkinbekovich O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138 moddasi 3 qismida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin va unga shu moddaga asosan eng kam shaxsining 1 barobar miqdorida jarima jazosi tayinlansin. Haydovchining ushbu yo'l transportasiga chiqqanidek habiy yo'qligi sababli O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy kodeksining 271 moddasi 1 qismi asosida unga nisbatan qismi tugatilgan va piyodaga esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy kodeksining 138 moddasi 3 qismi tartibida jazo tayinlandi. Assalomu alaykum, yo'l patrul inspektori Katta Serjant Sodovov. Yaxshimisiz, sog'lar yaxshimi? Yo'l harakat qoidasini buzib harakatlanyapsiz, ya'ni yo'lni qatnov qismini kesib o'tyapsiz. Ham o'zingiz qizingizni hayotiga, ham o'zingizni hayotingizga xavf solib. Kattalar agar bolasi bilan kelayotgan bo'lsa, qo'lini ushlab o'tish kerak. Keyin mashinani kelayotgan bo'lsa, bolali bo'lsa sal sekinroq haydash kerak mashinada. Keyin yo'l harakat qoidalariga amal qilish kerak. Barakalla. Assalomu alaykum. Daqqaro boring 1 minutga. Assalomu alaykum, yo'l patrul inspektori Katta Serjant Sodovov. Yaxshimisiz, sog'lardingiz yaxshimi? Qoida buzganingizni bildingizmi? Ha, bildim. Yo'lni qatnov qismini kesib avtoulovlarga xalaqit ber, ya'ni o'zingizni ham xatarga qo'yib yo'lni kesib o'tyapsiz. Endi bundan o'taman, nima yo'q. Qattiq shoshib qoldim hozir. Endi shoshganda shunaqa bo'ladi-da, shoshmang. Iloji bo'lsa o'zingizni hayotingizga xavf solasiz. Hamda men mashinalarni ko'ryapsiz, oqimiga qarab qarshi yurib kelyapsiz. Endi bundan keyin yo'lni qatnov qismidan emas, piyodalarga mo'ljallangan joydan harakatlaning. Men podzemniy ham chiqdim. Podzemniydan o'ting bo'lmasa.
sağ olun. Benim piyadalar köpleri ödünü işe ya ki bir ödün işi bilen şaşırtkenini bakana kılıp yetişiyor attı. Yani bu hayda bizlerle bakana bulmuydu. Yani bunlar hafta transport vasıtasını erken hareketlenişe halak verip hareketlenip gelişim oldu. Yo'l patrul xizmati xodimlari bilan suhbatlashayotgan kishilar yosh bola emaslar. Ular o'z xavfsizliklarini o'zlari ta'minlay oladigan salohiyatga ega shaxslardir. Hech nima bo'lmaydi. Men mashinani ko'rmasam ham haydovchi meni ko'rib kelyapti-ku deb o'ylash noto'g'ri. Avtomobil katta tezlikda yaqinlashayotganda piyoda uning to'xtay olishini chamalash ham kerak. Avtomobil yo'lidan o'tayotgan kishining quloqchin taqib, xayoli planshet yoki telefonda bo'lishi ko'zini yumib borayotgan odamning holatidan deyarli farq qilmaydi. Tevarak atrofda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfdan hech qanday immunitet hosil qilmagan piyoda tabiiyki zarar ko'radi. Qatta o'tishingiz kerak edi. Qatta shoshgani o'zingizni xavf ostiga, bolalarni xavf ostiga yo'lni qatta qisini kesib o'tasiz. Piyodalar o'tish joyidan o'ting. Kattalar shunaqa qilib turganlaridan keyin yosh boladan nimani ham kutardik dersiz. Go'dakning tarbiyasiga ota-onasi, aka-opasi, qo'ni-qo'shnilari, jamiyat a'zolari mas'ullar. Murg'ak qalb katta yoshdagi kishilardan o'rnak oladi. Ularning xatti-harakatini bevosita takrorlaydi. Biz o'zimiz sezmagan holda har soniyada farzandlarimizga o'rnak bo'lamiz. Bolaga mashina yo'lida yugurma, svetoforning qizil chirog'ida to'xtab tur, yo'l yoqasida o'ynama deb tarbiya bersak-u, o'zimiz farzandimizni yetaklab, yo'lning duch kelgan joyida yugurgilab qolsak, ta'lim tarbiyaning ta'siri bo'lmaydi. O'zi harakatlanuvchi ulov deya tarjima qilinuvchi avtomobil yaratilish davridan hozirgi kunga qadar turli tadrijiy bosqichlarni bosib o'tgan. Avtomashina inson hayotiga shu qadar kirib keldiki, natijada uning xizmatsiz hayotimizni tasavvur qila olmaydigan bo'lib qoldik. Uzog'imizni yaqin, og'rimizni yengil qiluvchi transport vositasi yaratilish davridan hozirgi kunga qadar qanday ko'rinishga ega bo'lgani haqidagi ma'lumotni keyindagi lavhamiz orqali internet materiallar asosida tayyorladik va sizning fikringizga havola etamiz. Hayotda har bir narsa mana bu eskalator kabi doimiy harakatda. Farq faqat kimda bu jarayon tezroq, kimda esa sekinroq kechadi. Mavzuimizni yo'l harakati qoidalariga bog'laydigan bo'lsak, kimdir yo'ldan kesib o'tishga harakat qilib, tezroq harakat qiladi-da, ko'ngilsiz holatga ro'baro' keladi. Piyodalarning aksariyati esa e'tiborni susaytirmagan holatda, yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilgan holatda, piyodalar va haydovchilarning oraliq belgilangan masofasini belgilab, yo'l transport hodisalaridan uzoqroq yurishadi. Avtopatrul ijodiy xodimlari har hafta yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash uchun bu mavzuga qayta-qayta to'xtalib o'taveradi. Biz bundan hech qachon charchamaymiz. Siz faqat ko'rsatuvimizni ko'rishdan zerikmasangiz bo'lgani. Kelgusi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.